Damas mashinalaringizni eshikni ochish uchun o'zlaringiz imildatib, qo'llaringizda imdab мясорубка etishlaringiz kerak edi. Lekin biz uni Eldor og'amiz стеклоподъемник qo'yib berganmiz. Damas mashinamiz oldingi ikki oynasini ko'rishingiz mumkin. Knopkada tushadi. Qo'shimchasini bu mashinamizga Malibu 2 dizaynini toza chiqqan versiyasi borini qo'yib berganmiz. Bu versiyada ikki xil цвет bo'ladi, qora bilan серый bo'ladi. Серый versiyasini qilib berganmiz. Barimiz o'ta qo'shiray bo'lib turadi, ko'rishingiz mumkin. Ручной lar ham chiqqanda tushganda hech qanaqangi мешать bo'lmaydi. Yana buni bonusini скорость laringiz uchun qo'shiraydan рычаг bo'ladi. Biza стеклоподъемник ni shunday yera chiroyli установка etib berganmiz. Agarda sizlar ham стеклоподъемник qo'ydiracak bo'lsangizlar, mashin Damas bo'ladimi, Matiz bo'ladimi, вообще farq yo'q. Shunday ko'rsatilgan raqamlar aloqaga chiqsangizlar, стеклоподъемник qo'ydiracaganim uchun desangizlar, chiroyli etib muomala etib, iloji boricha Xorazmda arzon narxlarda qilib berishga harakat etamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar, bizlarga подписаться tashlab qo'yishni sizlarga tavsiya beraman. Keyingi videolarga o'tib ko'rsangizlar, shu xizmatimizni narxlari bilan aytib o'tganmiz.